Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Mana aka, zakaz qilgan etingiz bitta aka. Orqasini bunaqa iplik fason deymiz mana aka. Mana bu yerlari ham koja. Tortganda yopiladi mana bundoq bo'lib. Bo'ldi ushlaydi zashni bilan. Mana aka боковой zashni, uzangi zashni полностью aka. Zashniylari bilan bo'ldi etik. Xudo xohlasa мощный двойной кожа. Mana bu yerlari suvli кожа, zashnining bor joylari suvli кожа aka. Fabrичный. Mana aka, xudo xohlasa nomeringizni yozib qo'ydik, dastavka qilib chiqarib yuboramiz. Zakaznoy etingiz bitta. Xudo xohlasa bugun dastavka qilib yuboramiz aka. Mixlari ham qator urilgan mana aka. Chipraylari fabrичный, kablolari ham fabrичный chipraylar. Xudo xohlasa xizmat qiladi aka. Ko'jalari qalin, yumshoq, двойной. Mana bu yergacha naturalniy ko'ja. Tortsa boldirdi ushlaydi mana aka. Aytganimizdek bo'ldi, xudo xohlasa aka. Dastavka qilib chiqarib yuboramiz. Buni olib ketib turaverasiz.